O'zida razmerlari bor, o'zgartirsa bo'ladi. Ha, o'rtoqlar, Roxon do'konimizda motokultivatorlarning nasatkalari 7 xil nasatka bor. Akamiz hozir tushuntirib o'tadi, qaysi turdagi nasatkalar nima uchun ishlatiladi. Aka, bir tushuntirib o'ting. Bunimiz kartoshka kavlashga kerak bo'ladigan nasatlar. Qo'lingizga ko'rsating akajon, bittasini. Aha. Qayerdan kelaveradi, bu yerdan chiqib tashaveradi. Aha. Keyingisi qattiq gapiraverasiz. Bu makro hisoblanadi. Frezani yoniga qo'yiladi. Bunday qo'yiladi. Holatda ishlaydi. Aha, davom etamiz. Frezamiz yumshoq joylarga yaxshi ishlanadi. Toshloq joylarga bo'lsa ham bo'ladi. Keyin bunisi bor, kobra deb deyiladi. O'sha qattiqroq joylarga, chimli joylarga bu aytadi. Nareskamiz 2 xil hisoblanadi. Bittasi katta olib beradi. Buni razmerlari ham bor. O'zida razmerlari bor, o'zgartirsa bo'ladi. Aha. Keyin bunimiz esa bir xil olib beradi. Bir xil o'lchamda kichikroq olib beradi. Kichikroq olib beradi. Endi bunisi esa yerda ag'darib beradi. Bu nomi kulib. bir tomonga ag'daradi bu. Hammasi motokultivatorga tushadi. Hammasi motokultivatorga tushadi. Ajoyib. O'rtoqlar, shoshilinglar, nasatkalarimizni ko'rdingiz, tanishib o'tdingiz. Qaysi turdagi nasatka kerak bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldiring. Narxlar bilan aytib o'tamiz.